Bugungi kunda davlatimiz tomonidan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlarning asosiy qismi kelajagimiz bo'lgan yoshlarni har tomonlama barkamol etib voyaga yetkazishga qaratilganligi bejizga emas. Chunki bugun yosh avlod tarbiyasi har qachongidanda muhim va dolzarb ahamiyatga ega. Tarbiya qancha mukammal bo'lsa, xalq shuncha baxtli yashaydi degan edi buyuk mutafakkirlardan biri. Tarbiya mukammal bo'lishi uchun esa bu masalada bo'shliq paydo bo'lishi aslo mumkin emas. Davlatimiz rahbarining yosh avlodni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yozgi sog'lomlashtirish mavsumini mazmunli tashkil etish borasidagi dolzarb 90 kun tashabbuslari bu borada dasturi amal bo'lib xizmat qilmoqda. Ayni kunlarda Sharsabz tumanidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yozgi ta'til davomida bolalarning mazmunli dam olishini ta'minlash bo'yicha bergan topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida amaliy ishlar tizimli ravishda tashkil etilmoqda. Jumladan, tumandagi 40-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida dolzarb 90 kun doirasida bir qator namunali ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bois mazkur bog'chada mavzuga oid ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Unda tumandagi barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari rahbarlari hamda soha mutaxassislari ishtirok etdi. Bu seminarda tarbiyachilarimiz tomonidan bezatilgan ajoyib 4 ta pavilyonlarimizda o'ziga xos bolajonlarimiz uchun yozgi sog'lomlashtirish uchun o'ziga xos noan'anaviy tarzda bezatilgan pavilyonlarimiz bolajonlarimiz uchun ajoyib bir qiziqarli tarzda olib borilyapti. Bunda bugungi kunda hozir biz bu bog'chada To'ron teatri tashkil etilgan bo'lib, bolajonlarimiz ajoyib ertaklardan bahramand bo'lishyapti. Hamda jonli jonsiz tabiat, ekologiyamizni asrash bo'yicha olib borilgan ko'rgazmalarimiz, milliy bir qadriyatlarimizni qadrlaydigan ko'rgazmalar tashkil etilgan. Bolajonlarimiz yozgi sog'lomlashtirishda ajoyib va quvnoq tarzda olib boryaptilar. Ma'lumki, yozgi davr bolalar uchun nafaqat dam olish, balki ularning sog'lig'ini mustahkamlash, tabiat bilan yaqindan aloqa qilish, ekologik madaniyatni shakllantirish, yangi ko'nikmalarni egallash va ijtimoiy munosabatlarni mustahkamlash uchun qulay imkoniyatdir. Shuning uchun ham yozgi sog'lomlashtirish ishlarini to'g'ri tashkil etish maktabgacha ta'lim tashkilotlarining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Mazkur tashkilotda o'tkazilayotgan amaliy mashg'ulotlarning maqsadi ham maktabgacha ta'lim tashkilotida yozgi sog'lomlashtirish davrini samarali tashkil etish, bolajonlarga qiziqarli va pedagogik jihatdan mazmunli faoliyat sharoitlarini yaratish, shuningdek ularning salomatligini mustahkamlashga qaratilgan yagona yondashuvni shakllantirishdir. Shu kuni ko'rgazmali mashg'ulotlar davomida bolajonlar tomonidan namoyish etilgan rang-barang badiiy musiqiy dasturlar, xususan sportni, sog'lom turmush tarzini targ'ib etuvchi quvnoq raqslar barchaga manzur bo'ldi. Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining buyrug'iga binoan bolajonlar uchun yozgi sog'lomlashtirish davrini yanada maroqli o'tkazish maqsadida katta seminar tashkil etildi. Seminarda amaliy ko'rinishlar ko'rsatib berildi. Tumandagi barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari rahbarlari chaqirilib, bir-birlari bilan tajriba almashish maqsadida, yana ham yangiliklar almashish maqsadida ishtirokchilar ham taklif etildi. Maroqli va ko'ngilochar dastur bo'ldi, chunki bu dasturda pavilyonlarimizdagi har bitta jarayon bolajonlarimizni yozgi sog'lomlashtirish davrini maroqli o'tkazishi uchun juda ham keng muhit yaratilgan. Chunki har bitta pavilyonlarimizda milliy burchaklar, ekologik burchaklar, o'sha ekologik burchaklarda jonli va jonsiz tabiat bo'yicha ko'rinishlar tasvirlangan edi. Ya'ni unda qushlar, hayvonlar, quyonlar shu kabi ko'rinishlar tashkil qilingan.
Bundan tashqari sport yo'nalishlari bo'yicha ham to'garaklar tashkil qilingan. O'sha bolalarda sport bo'yicha chiniqtirish ishlari, bir sog'lom muhit, sog'lom bir jamiyatni yaratish maqsadida ham sport to'garaklari yo'lga qo'yilgan. Sport to'garaklari bo'yicha milliy kurash yo'lga qo'yilib, o'sha milliy kurash jarayonlari ham ko'rsatib berildi. Bundan tashqari shaxmat shashka, bolalarning aqlini charxlash uchun shaxmat shashka to'garaklari ham ushbu tashkilotimizda tashkil qilingan. Gimnastika, bundan tashqari o'sha barcha sport turlari ham to'garaklari tashkil qilib borilib, bolalar muntazam shug'ullanib borishadi. Bolalar o'sha yozgi davrni maroqli o'tkazish maqsadida o'zimizni o'zbek milliy ertaklarimizni bolalarga ko'rsatib berish maqsadida kichik To'ran teatri bo'yicha o'sha o'zbek milliy ertaklarimizni, qahramonlarimiz gavdalantirib, ertaklarimiz qo'yib berildi. Bunda bolalar o'zbek ertaklarimizni tomosha qilib, maroqli hordiq chiqarishmoqda. O'sha seminarda tashkil etilgan barcha jarayonlar hammaga manzur keldi. Chiniqtirish uchun bolajonlarimizni o'sha suv havzalarida basseynlar tashkil qilinib, o'zlari basseynda cho'milish ishlarini olib borishadi. Bundan tashqari o'sha ekologik yo'lakchalar ham tashkil qilingan. Bunda bolajonlarimizni bir sog'lom jamiyatni yetishtirish maqsadida tugmalik, to'siqlik yo'lakchalar ham tashkil qilingan. Bundan maqsadimiz yozgi sog'lomlashtirish davrini bolajonlarimiz maroqli o'tkazish uchun bu seminarimiz yana ham boshqalarga bir tajriba almashish maqsadida ko'rsatib berildi. Bu seminarlarimizni, tadbirlarimizni biz yana ham davom ettirmoqchimiz. Bu bilan to'xtab qolmaymiz, chunki bu jarayonlar o'zi muntazam tashkilotlarimizda jarayon kechib kelmoqda. Har bitta tashkilotlarimizda yozgi sog'lomlashtirish davrlari olib borilyapti. Bu to'garak ishlari, chiniqtirish ishlari har bitta tashkilotda amalga oshirib kelinyapti. Tadbir tashkil qilganimiz maqsadimiz ham bu tadbirlarni yana ham kuchaytirish, o'sha bolalarda bilim, ko'nikmalarini oshirib borish. Bundan tashqari chiniqtirish ishlarini olib borib, bolajonlar bir sog'lom muhitda tarbiya topishlari uchun bu seminarlar tashkil qilindi. Yana ham viloyat miqyosida o'tkazish uchun o'zimizni oldimizga reja tuzib oldik. O'sha reja bo'yicha ishlashga harakat qilamiz. Bu yerdagi sport to'garaklarida jajji sportchilar murabbiylardan o'rgangan saboqlarini, iste'dod va qobiliyatlarini o'z chiqishlarida namoyon etishdi. Jismoniy tarbiya va sportning kishi salomatligidagi o'rni, sog'lom turmush, sog'lom ovqatlanish tarzining ahamiyati haqida gap ketganda avvalo bu xislatlarni insonning bolalik davridan shakllantirish muhim ekanligini ko'pchiligimiz yaxshi anglaymiz. Shu bois ta'lim maskanida bu masalaga jiddiy e'tibor qaratilayotganligi ham bejizga emas. Tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi, maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini tashkil etish sho'basi tomonidan yozgi sog'lomlashtirish davri mobaynida bolalar bilan o'tkaziladigan mashg'ulotlarni ko'tarinki ruhda tashkil etish, ijodiy va amaliy ishlarni bajartirish, quyosh, havo va suv muolajalarini o'rinli qo'llash, chigal yozda mashqlar va alohida belgilangan kun tartiblariga qat'iy amal qilish bo'yicha zarur metodik tavsiyalar berib borilmoqda. Yana bir e'tiborli jihati, tashkil etilayotgan badiiy musiqiy tadbirlarda bolajonlarning qobiliyat va iste'dodlari ham yorqin namoyon bo'lyapti. Yoz faslining maroqli o'tkazayapmiz. Masalaga mazza qilib cho'milayapmiz. Bizning bog'chamiz juda ham chiroyli. Seminar davomida yozgi mavsumda ota-onalar o'rtasida bolalarni sog'lomlashtirish, chiniqtirish hamda yuqumli kasalliklarni oldini olish bo'yicha ham targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish maqsadga muvofiqligi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, tarbiyalanuvchilarning salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini va sog'lom ovqatlanish odatlarini shakllantirishga qaratilgan tadbirlarni yanada kengaytirish yuzasidan ham soha xodimlari va ota-onalarga keng tushuntirish berib borish muhimligi aytildi. Mutaxassislarning fikricha, yozgi sog'lomlashtirish ishlarini tizimli tashkil etish orqali bolalarning immunitetini oshirish, ularga tabiatni asrash va parvarish qilish tuyg'ularini singdirish, jismoniy faollikni rag'batlantirish va ijodiy qobiliyatlarni rivojlantirishga erishiladi. Hozir qizim uyg'onar, poydod bolam och qolar. Nima shovqin, tomosha. Bu uydan bo'ldim bezor. Zumrad qaqshatdi zor. Nonushtamizga hamon yo'qol. Tezroq ketmasam bo'lmas. Mana shu tadbirda biz shaxsan tuman
maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbarlari juda katta o'zimizga tajriba almashdik. Mana bu Shahrisabzimiz juda chiroyli tuman, yashillik, salqin. Bizda hozirgi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida doim hozir yozgi sog'lomlashtirish juda katta tayyorgarlik ishlari ketyapti. O'zi salqin diyorimiz. Bolalarimizni chiniqtirish uchun bizda juda katta sharoitlar berilmoqda. Mana shu sharoitlarga biz bolalarni sog'lom ta'lim sifatini yanada oshirishga hissamizni qo'shib kelyapmiz. Bundan keyin ham mana shu bolalarimizni ta'limda sog'lom, baquvvat o'sishlari uchun doim o'z hissamizni qo'shib kelamiz. Sog'lom tanda, sog'lom aql deb bejizga aytilmagan. Mamlakatimiz maktabgacha ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu sa'y-harakatlar zamirida yosh avlodni ham ma'nan, ham jismonan barkamol etib voyaga yetkazish, ulardagi ijodiy qobiliyatlarni yuzaga chiqarish, ta'lim-tarbiyaning sifat va samaradorligini oshirish kabi ulkan maqsadlar mujassam. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, Shahrisabz tuman maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi tasarrufidagi ta'lim muassasalarida tashkil etilgan yozgi sog'lomlashtirish davridagi tashabbus, ijodiy izlanish, yangilikka intilib mehnat qilish, mas'uliyatni his qilish yutuqlar omili bo'lmoqda.